Yemayman. Opangni ommuni, opangni ommuni. Oy, chiq bu yoqqa deyapman. Qornim to'q. Zot oliylari, ehtimol men yanglishayotgandirman, lekin qiz bolani ko'nglini olmoq uchun boshqacharoq yo'l tutsangiz bo'larmidi? Iltimos, o'zingizni iltifotli, nazokatli qilib Ko'p ko'rsating. bo'lib qolyapman, nima dey? Yumshoqroq, muloyimroq. Bu yoqqa chiq, Quyanjon, bu yoqqa chiqdi. Yo'q. Yanayam yumshoqroq, mayin ovoz bilan. Quyanjon, bu yoqqa chiqdin, Quyanjon. Bu yoqqa chiq, Quyanjon, bu yoqqa chiqdin. Iltimos qiling. Iltimos. Yo'q, rahmat. O'tiraveraman. Ulan qachon narsa boshimdan hozir. Siz tanishuvlari ko'ngildagidek bo'lmadi. Agar